Yoshlarning bo'sh vaqti qachon mazmunli o'tadi? Biror foydali yumush bilan shug'ullansam, odamlar koriga yarasam. Temiryo'l tizimidagi tashkilotlarda faoliyat yuritayotgan kelajak bunyodkorlari orasidan iste'dodlilarini saralab olish uchun o'tkazilgan tadbir ishtirokchilari ana shunday maqsad bilan ildamlayotganlardandir. Aşağı tadbirler taşka koymakta. Eğer bu tadbirler sırada yokken bu sesine kursan bu sesine. Şuraya kıyam kelip ötkezgen vakitlerine açın mesela bize kursan bize. Fayzli oqshom, chiroqlar yog'dusida ko'rinayotgan manzara. Respublikamiz miqyosidagi 5 tashabbus olimpiadasida ishtirok etib, g'oliblikni qo'lga kiritgan qarshilik iqtidorlilar tomonidan jonli kuylanayotgan qo'shiqlar. Qarshi mintaqaviy temir yo'l o'z yerida tashkil etilgan kecha barchaga ana shunday iliq taassurot ulashdi. 2024-yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili munosabati bilan yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish hamda mahalla yoshlari o'rtasida iqtidorli yoshlarni kashf etish maqsadida Yoshlar ishlari agentligi, Qarshi shahar bo'limi va Qarshi mintaqaviy temir yo'l o'zil unitar korxonasi hamkorligida ushbu tashkil etilgan tadbirda temir yo'lchi yoshlar ham faol ishtirok etishmoqda. Bir guruh faollar yakunda tashkilotchilar tomonidan tashakkurnoma esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Mushakbozlik esa atrofga nur sochib, kelganlarda o'zgacha qiziqish uyg'otdi. Yana bir kun shunday ajoyib tarzda nihoyalandi.